Assalomu alaykum, efirda Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati tomonidan tayyorlangan qonun himoyasida informatsion dasturning navbatdagi soni. Ushbu ko'rsatuvimiz orqali viloyat ichki ishlar organlari tizimida ro'y berayotgan muhim voqealar hamda hududda sodir bo'lgan huquqbuzarlik va jinoyatlar to'g'risida atroflicha ma'lumot berishni maqsad qilganmiz. Bugun dasturimizda ishga joylashtirish uchun pul talab qilganlar ushlandi. Kannabis va marixuana hujjatlashtirib olindi. Kuchli ta'sir qiluvchi dorilarning noqonuniy muomalasiga chek qo'yildi. Ko'rsatuvimiz orqali shu va boshqa voqealar to'g'risida atroflicha ma'lumot olishingiz mumkin. $1,300,000 so'm. Bu bir fuqaroning Jizzax shahridagi maktabgacha ta'lim tashkilotlaridan biriga farroshlik vazifasiga ishga kirishi uchun olingan mablag' miqdori. Ushbu pulni talab qilgan muassasa mansabdorlari Jizzax viloyati ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda protsessual tartibda ushlandi. Davlat va jamiyat rivoji yo'lida amalga oshirilayotgan islohotlar va harakatlarga to'g'anoq bo'luvchi illat bu korrupsiyadir. Shu boisdan ham butun jahon hamjamiyati mazkur illatga qarshi kurashmoqda. Mamlakatimizda ham korrupsiyaga qarshi keskin va murosasiz kurash olib borilyapti. O'z navbatda korrupsiyaga qarshi kurashish to'g'risidagi qonunning qabul qilinishi yurtimizda korrupsiyaga qarshi kurashish tizimi samaradorligini yanada oshirishda muhim omil bo'lib xizmat qilmoqda. Ammo ayrim yurtdoshlarimiz o'z mansab vakolatlarini suiiste'mol qilish holatlari ham uchrab turibdi, afsuski. Jizzax viloyati ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda shunday korrupsion holat fosh etildi. Mazkur tadbir Jizzax shahrining Kimyogar mahallasi istiqomat qiluvchi fuqaroning ichki ishlar organlariga murojaati asosida tashkil etildi. Ma'lum qilinishicha, Jizzax shahridagi davlat maktabgacha ta'lim muassasalaridan birining uslubchisi va mudirasi o'zaro til biriktirib, ariza muallifini ushbu bog'chaga farroshlik bo'sh ish o'rniga keyinchalik yordamchi tarbiyachi lavozimiga o'tkazib qo'yishni va'da qilishgan. Evaziga 100 AQSh dollari talab qilishgan. Ichki ishlar organlari xodimlari mudira va uslubchini talab qilgan pul hisobidan 1,300,000 so'mni olgan vaqti protsessual tartibda qo'lga olishgan. Holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Mansab vakolatini pulga almashtirgan shaxslar endilikda qonun oldida qilmishlarini tushuntirishlariga to'g'ri keladi. Qonunni buzuvchilar uchun jazo muqarrar. Jizzax viloyati ichki ishlar organlari tezkor xodimlari tomonidan giyohvandlik bilan bog'liq qonunbuzarliklar fosh etildi. Do'stlik va Zomin tumanlarida o'tkazilgan tadbirlarda kannabis va marixuana giyohvandlik moddalari dalili ashyo tariqasida hujjatlashtirib olindi. Jizzax viloyati ichki ishlar organlari tezkor xodimlari tomonidan giyohvand moddalarni tayyorlash, saqlash va sotish bilan bog'liq qonunbuzarliklarga chek qo'yishga qaratilgan tadbirlar o'tkazilmoqda. Do'stlik tumanida o'tkazilgan shunday tadbir davomida sanoatchilar mahallasi yashovchi fuqaroning yashash uyi va yordamchi xo'jaligi ko'zdan kechirilgan. Tekshiruv davomida hovlining 5 ga 10 metrga o'lchamdagi joyida 7 tub kannabis parvarishlanayotgani ma'lum bo'ldi. Bundan tashqari xonadon sohibi 10 gram og'irlikda marixuana saqlayotgani ham oydinlashdi. Ta'kidlash joiz, mamlakatimiz qonunchilikda kannabis o'simligini ekish taqiqlanib, qonunbuzarlik holati bazaviy hisoblash miqdorining 25 baravaridan boshlab jarima yoki 10 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanishi belgilangan. Tadbir davomida dalili ashyo tariqasida kannabis o'simligi va marixuana hujjatlashtirib olingan. Hozirda holat yuzasidan tergovga qadar tekshiruv olib borilmoqda. Giyohvand modda iste'mol qilgan kishi har qanday razillikdan qaytmaydi, hatto o'zgalar hayotiga qasd qilishi ham mumkin. Bunga hayotda ko'plab misollar topish qiyin emas. Og'u uchun bor mol-mulkini sotgan giyohvand o'g'irlikka qo'l urishi tabiiy. Shuning uchun hamda inson salomatligiga salbiy ta'sir o'tkazib, uning mayib majruh bo'lishiga olib keladigan giyohvand moddani iste'mol qilish, tayyorlash va sotish hamda saqlash mamlakatimiz qonunchiligida taqiqlangan. Ammo ayrim yurtdoshlarimiz go'yoki hech kim bilmaydi qabilida ish ko'rib, shu turdagi qonunbuzarliklarni sodir etishmoqda, afsuski. Jizzax viloyati ichki ishlar organlarining tezkor xodimlari tomonidan joylarda o'tkazilayotgan tadbirlarda ayni turdagi jinoyatlarga chek qo'yilyapti. Navbatdagi shunday tadbir Zomin tumanida o'tdi. Xususan soha xodimlari tuman ning Nurlikent mahallasi istiqomat qiluvchi fuqaroning yashash xonadoni va yordamchi xo'jaligini ko'zdan kechirishgan. Jarayonda hovlining 5 ga 10 metr o'lchamdagi maydonida 12 tub kannabis o'simligi parvarishlanayotgani aniqlandi. Tadbir davomida ushbu taqiqlangan o'simlik dalili ashyo tariqasida hujjatlashtirib olingan. Hozirda holat yuzasidan tergovga qadar tekshiruv olib borilmoqda.
Jizzax viloyati ichki ishlar organlarining bir qator sohaviy xizmatlari qatorida huquqbuzarliklar profilaktikasi tizimi xodimlari giyohvand ekinlarni yetishtirish, mazkur turdagi moddalarni saqlash, sotish, iste'mol qilish bilan bog'liq jinoyatlarga qarshi faol kurashmoqdalar. Joriy yilning 15-aprelda Ichki ishlar vazirining Qorador 2024 keng qamrovli maxsus profilaktik tadbirlarni o'tkazishga oid farmoyishi qabul qilingan bo'lib, ana shu farmoyish asosida respublikamizning barcha hududlarida giyohvand ekinlarni yetishtirish, ularni saqlash, sotish, iste'mol qilish bilan bog'liq jinoyatlarga qarshi kurashish choralari ko'rilmoqda. Chunonchi joriy yilning o'tgan davrida Jizzax viloyati Ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati huquqbuzarliklar profilaktikasi tizimi xodimlari tomonidan 98 holatda narkotik moddalar bilan bog'liq huquqbuzarlik va jinoyatlar aniqlandi. Xususan Sharof Rashidov tumanining Xayrobod mahallasi profilaktika inspektori mazkur hududda yashovchi shaxs 9 tub ko'knori hamda 24 tub kannabis yetishtirayotganligini aniqladi. Sohaning yana bir xodimi Mulkanlik mahallasida istiqomat qiluvchi shaxs tomorqasida 3 tub ko'knori parvarishlayotganligini fosh etdi. Gumon qilinuvchining turar joyi xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilganda yana qariyb 2 kg iste'molga tayyorlab qo'yilgan ko'knori topildi. Kuyoboshi mahallasi yashovchi fuqaro ham ko'knoridan katta hosil ko'tarishni rejalashtirgandi, ammo unga hudud profilaktika inspektorining sinchkovligi xalaqit qildi. Qisqasi, ushbu shaxsning hovlisidagi polietilen tog'orida yetishtirilayotgan 3 tub, hovli chetidagi yordamchi xo'jaligida unayotgan 163 tub giyohvand ekin yo'q qilindi. Mirzacho'l tumani Mevazor mahallasi yashovchi shaxs esa 180 gram kannabisni 2 million so'mga sotgan vaqtda ushlandi. Mazkur tezkor tadbir profilaktika inspektorlari hamda tuman ichki ishlar bo'limi jinoyat qidiruv xizmat xodimlari hamkorligida o'tkazildi. Shu o'rinda aytish kerak, mamlakatimizda Qorador 2024 tadbirlarining birinchi bosqichi ekilgan giyohvand ekinlar ko'zga tashlanadigan davrida, ya'ni 1-maydan 30-iyunga qadar uyushtiriladi. Ikkinchi bosqich esa ushbu ekinlar yetiladigan muddatlar, xususan 1-avgustdan 30-sentyabrgacha davom etadi. Ammo bu giyohvandlikka qarshi kurash jarayoni boshqa oylarda to'xtab qoladi degani emas. Yana bir ma'lumot, viloyat hududida xizmat olib boruvchi profilaktika inspektorlari tomonidan tuzilgan ma'muriy bayonnomalarning 81-tasi yovvoyi holda o'sayotgan giyohvand ekinlarni yo'q qilish choralarini ko'rmaslik, bittasi giyohvand vositalarini saqlash va tayyorlash bilan bog'liq. Fosh qilingan jinoyatlarning 15-tasi taqiqlangan turdagi ekinlarni yetishtirish, bittasi giyohvand modda o'tkazish tarzida sodir qilingan. Jizzax viloyati ichki ishlar organlarining tezkor xodimlari kuchli ta'sir qiluvchi dorilarning noqonuniy muomalasiga chek qo'yishdi. Tadbir davomida jami 8,5 mingga yaqin dorilar daliliy ashyo tariqasida hujjatlashtirib olindi. Kuchli ta'sir qiluvchi dorilar savdosi qonun hujjatlari asosida nazorat qilib boriladi, ammo ayrim qo'shtirnoq ichidagi tadbirkorlar ushbu talablarga zid ravishda ularni sotish orqali mo'may daromad olishni ko'zlamoqda, afsuski. Jizzax viloyati ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan o'tkazilgan navbatdagi tezkor tadbirda ham shunday qonun buzarlikka chek qo'yildi. Tezkor xodimlar tomonidan Jizzax shahrida o'tkazilgan tadbirda Sharof Rashidov tumani Yoyilma mahallasida istiqomat qiluvchi 30 yoshli fuqaro 300 dona kuchli ta'sir qiluvchi dorilarni mijozga bergan vaqtda ushlangan. Olib borilgan tadbirlar davomida u dorilarni shaharning Bog'ishamol mahallasida istiqomat qiluvchi 1992-yilda tug'ilgan tadbirkordan olganligini ma'lum qilgan. Shu boisdan tadbir davom ettirilib, tadbirkor Kimyogar mahallasidagi savdo do'konida qo'lga olingan. Jarayonda ushbu shaxs do'konida saqlanayotgan 6 nomdagi 29 ta qutida jami 8375 dona kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarini ichki ishlar organlari xodimlariga taqdim etgan. Qisqasi, ichki ishlar organlari xodimlarining sa'y-harakatlari bilan yana bir qonunbuzarlik fosh etildi. Hozirda holat yuzasidan tergovga qadar tekshiruvlar olib borilmoqda. Jizzax temir yo'l vokzali va temir yo'l infratuzilmasi obyektlarida jamoat tartibini saqlash, huquqbuzarliklar profilaktikasi va jinoyatchilikka qarshi kurashish borasida ichki ishlar organlari tomonidan qator ishlar amalga oshirilmoqda. Shuningdek, yo'lovchilarning xavfsiz harakatlanishi, temir yo'l transportida tashiladigan tovar moddiy boyliklarini but va samarali qo'riqlash choralari ko'rilyapti. Jizzax viloyat transporti xavfsizligini ta'minlash boshqarmasi xodimlari tomonidan Jizzax temir yo'l vokzali hamda temir yo'l infratuzilmasi obyektlarida jamoat tartibini saqlash, xavfsizlikni ta'minlash, huquqbuzarliklarning barvaqt oldini olish, texnika xavfsizlik qoidalariga amal qilish hamda aholi hushyorligini oshirishga qaratilgan tadbirlar amalga oshirilmoqda. Xususan, payshanba huquqbuzarliklar profilaktikasi kuni hamda temir yo'llarda xavfsiz kun tadbirlari davomida temir yo'lga yaqin aholi punktlarida targ'ibotlar qilinyapti. Ammo shunga qaramay, hanuzgacha temir yo'l izlari yaqinida
chorva mollarini boqish, belgilanmagan joylardan o'tish hamda temir yo'l izlari ustida yotib qolish holatlari kuzatilyapti. Aka. Aka. Turing, o'tib ketdik. Bolam o'tib ketsak Joriy yilning o'tgan davrida shunday huquqbuzarliklar sodir etgan 340 nafar shaxslarga soha xodimlari tomonidan ma'muriy choralar qo'llanildi. 4 nafar fuqaro esa reabilitatsiya markazlariga joylashtirildi. Ta'kidlash joiz, Jizzax viloyati transportda xavfsizlikni ta'minlash boshqarmasining tarkibiy va hududiy bo'linmalari xizmat ko'rsatish hududlaridagi 5 ta obyektda 1 ta post va 7 ta patrullik yo'nalishlari tashkil etilgan. Shu qatorda yo'lovchilarning manzillariga xavfsiz borishlarini ta'minlash, huquqbuzarliklar hamda jinoyatchilikning barvaqt oldini olish maqsadida Jizzax hamda Dashtobod temir yo'l vokzallari va ularning atrofiga video kuzatuv kameralari o'rnatilgan. Yuk poyezdlari orqali alohida nazorat ostiga olingan tovar moddiy boyliklarini manzillariga talon-tarojsiz yetib borishi uchun alohida qo'shimcha xodimlar ajratilgan. Qisqasi, Jizzax viloyati transportda xavfsizlikni ta'minlash boshqarmasi xodimlari jami 303,5 kilometrlik xizmat hududlarida temir yo'l transportining xavfsiz harakatlanishi, tashilayotgan tovar moddiy boyliklarini but va samarali qo'riqlanishi hamda yo'lovchilarning xavfsiz manzillariga yetishini ta'minlamoqda. E'tiboringizga havola etmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat edi. Eslatib o'tamiz, ushbu ko'rsatuv viloyat ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati tomonidan tayyorlandi. Viloyat hududida sodir etilayotgan qonun buzilishlari haqida ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham tanishib borishingiz mumkin. Yurtimizda hamisha tinchlik hukmron bo'lsin, unutmang, osoyishtalikni ta'minlash ishiga barchamiz mas'ulmiz. E'tiboringiz uchun rahmat.